Yo, barchalarga assalomu alaykum do'stlar. Bugun biz sizlar bilan FK emas, Roblox o'ynaymiz. Mana qanaqa o'yin o'ynashimiz. Mana shu o'yinni o'ynaymiz. Roblox. FK Mobile endi kechroq chiqadi. Kechroq chiqishi mumkin. Do'stlar, yana sizlardan bir narsani so'rab qolishim kerak. Iltimos kanalga obuna bo'lib qo'ying. Просмотр 800 ga yaqin просмотр bor shortslarim mana. Lekin bitta ham obunachim 6 dona do'stlar. Hali ko'tarilib ketishimiz kerak. Yana kommentariyaga mana shu ustozga ism berib ketinglar. Men o'ylashim bo'yicha bu ustozga ismmi? Bu pul beramiz. O'ylashim bo'yicha bunga ism kalishga burun deb qo'yamizmi? Burni rostdan kalishga o'xshar ekan. Yurishni bilan bu. Kallasi otni kallasidek, tanasi yo'q. Ya. Qatga tushdim. Qatga tushdim. Bu o'yinni o'ynagan edim. Faqat ko'p o'ynamaganman bu o'yinni. Bir 2,5 minutcha o'ynagan bo'lsam, aytdim-mi tutilmayapti desam sakrash kerak ekan. Tushib ketdim. Ekran yaqinroq olamiz. Bu ana o professional. Bir narsa xato ketdi. Pul olish kerak. Endi o'tsak bo'ladi. Ya, saldik. Ay. Bitta Vine'dan ko'rib aytaman. Ay, nima bo'lyapti? Yo'q, qani o'tdik. Nima bu? Bosh kerakmi? Bo'lmayapti-ku bosib. Ha, bo'pti, sakraymiz. Pul. Деньги. Man pitsa nima bu pitsa? Pitsa nima bu pitsa? Ey, chiqolmayapman. Pitsa. Bu ya pulni ham shunaqa bekitasizlar. Bu strelka bo'lsa kerak. Sal qiyshiqmanda. Voy, voy, o'tamiz. Qani. Mana bu uzilib tushadi. Yana bitta odam ustimga kimdir chiqdimi? Sen nima chiqasan ustimga? Voy, ancha qiyin o'tish bu yoqlardan. Men chunki bunaqa qamoqlardan qochib ko'rmaganman. Yana videomiz 15 minutdan oshib ketmasligi kerak. Videomiz 3 minut. Hali 12 minut bor. O'tdik. Ochil. Bu yursa o'zi ochilar ekan. Bu ustoz bormi bu yoqda? Ko'p qamoqxonalarda shunday bo'lardi. Kim bor? Hey, hech kim yo'qmi? Ye? Kim pitsa deyapti? Sizga ham eshityaptimi? Pitsa, pitsa, pitsa deyapti. Ye? Ye? Do'stlar, qo'rqib ketdim. Qani pitsa janoblari? Qoch, qoch, qoch. Ha, pitsa. Ye, ye, ha, ye, ye. Yolmaysan, ha, ke, ye. Yolmaysan. Qayerdan yuradi? Mana shu yerdami? Bu bola ko'p o'ynagan bo'lsa kerak. Shunga ishonib orqasidan yuribman. Pul olamiz. Qoch. O'shan deb bo'ldi. Uy. Yaxshi. Voy. O'zi ochilar ekan bu eshiklar. Aha. Oy. Qani, qani. Kim bu? Ha, bo'ldi, mana ekran negadir qorayib qoluvdi. Oy, yaxshi o'tdik. Aha. Qaysi tarafga? Oy, tushib ketdim. A, yaxshiyam. Pastga tushib ketmadim. Aha, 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 aha. Aha, aha. O'tdik. Oy. Sizlarga ham ko'rindimi? Video qancha vaqt bo'libdi? 5 minut hali bor. Voy. Voy. Voy, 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 voy. Voy, do'stlar, shuncha o'tdim. Ko'rdinglar o'zlar, juda kam qoluvdi. 3 qadam yursam bo'ldi edi. Nimaga tushib ketyapman? Nimaga faqat tushib ketyapman? Sakrolmayapman. Nima qilib qo'ysak? Voy. Mana shu bola xalaq berdi. Agar pastda mana pastda tursam, sal xatoda, sal xatolik bor. Ey, nimaga o'tolmayapman? Voy. Undan ko'ra mana shuni qo'ydigan yaxshi. Bu safar aniq o'taman. Chunki bunaqa quvurli parkur jonimga tegib ketdi. Ay, ay, ay. Sal osonroq qilib qo'ysa bo'lardi shu. Men juda parkurlist emasman, shuning uchun qiyin ekan parkur. Tarma. O'zlar o'zlar ko'rdinglar, sal qolishga sal qoldi. Nima bu tusim? Mana orqasiga yuramiz. O, o, o. O'tdik, o'tdik. Orqamdan lazer qo'yayotgan endi ya. Aha. O'tamiz. O'tdik, o'tdik. Juda qiyin ekan. Parkur qiyin ekan juda ham. Yaxshi o'tdik. Pul bormi mana shu yerda? Ha, yo'q ekan. Nima qilish kerak? Qoch, kartochka bunga ortdi. Tez yugurayotganmi? Nima qilsak ketasan? Qaysi tarafga? Bu yoqqa boramiz bo'pti. Mana shu tarafmidi yoki? Nima qilsak ketadi bu? Salom beramizmi? Ay, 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 ay. Qaysi taraf? Qaysi taraf? Yo'l yo'q. Ko'rdim, ko'rdim, bo'ldi. Bu safar 100% o'taman. Ko'rdim yo'lni chunki. Bu kartochka bunday nimaga yetolmaydi. Yo'l bu yoqda. Mana sal qoldi, ozgina, ozgina, ozgina. O'tdik. Eshik yopil. Tugmani bosib qo'yamiz. O'zim tushilsam bo'lmaymi mana shu pastga? Pastda lava bor ekan. Lava. Voy. Voy. Boya tulpadan bezor bo'ldim. Endi lava bilan qiynamoqchimi bu bizni? Endi lava bilan qiynaydi. Do'stlar, yana eslatib o'taman. Kanalga obuna bo'lib qo'ying. Qani, videomiz 9 minut. Voy. Voy. Qo'rqinchli ekan joylarda o'tish. O'lib ketmasam bo'ldi. Uy. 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 Ay. O'zlar ko'rdinglar, juda qiyin vaziyat edi. Bitta saklavdim, tushib ketdim. Uy. Uy, ancha qiyin bu yoqdan o'tish do'stlar. Qiynalib ketdim-ku. Uy, yaxshi o'ta oldim. Endi bu yoqqa chiqamiz. Bu yoqqa. Aha. Ah, i, i. Men nima og'irmanmi? Ko'rinishimga qaranglar, og'irmanmi? Og'irmanmi? Pulmi? Ha, bunga qaranglar, e'tibor berdinglarmi? Mana bu ustozga. A, u siniq ekan. Voy, bu, voy, voy, adashib ketdim. Buni ustida ko'p turib bo'lmas ekan. Voy, nimaga o'tolmayapman, a? Uf. Yaxshi. Pul topib qo'yamiz. Shu pullarni hayotda beradimi? $165. Bunga хотя bir iPhone 13 beradimi $165 ga? Samsung bo'lsa ham bo'lardi. Kilka. O, o. Ya, ya. Ovozni eshitdinglarmi? Qizil sindirilsa shunaqa bo'larmi? Qarang, ovozni eshitdinglar. Ovozni. Ovozini ko'tarib qo'yinglar, eshitasizlar. A, faqat oqlarni sindiramiz, tushundim. To'g'riga. Bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa ko'ramiz. Buni qilish kerakmi? Bunimi? Oxirgi oq. Bu, mana buni qaziymiz. Buni. Bu. Ana, yo'l topdik. Shuni bo'lmaydimi? Ko'rdinglarmi? Nima qilaman? Ustoz bilan poygami? Ye, men sekinman. Ha, i, en, ya. Sorry, sorry, bilmay qoldim. Nima qilishni bilmadim. Hozir endi o'taman. Ustimga kim chiqib oldi? Sakralmayapti. Sakralmayapman. Sakrash bosilmayapti. Videomiz 12 minut do'stlar. Uzr, lekin uff. Bu poyga asamga tegib ketdi. Videomiz tugaydi, uzr. Faqat shu 14 minut. O, o'tdik. Yaxshi. U, men yaxshi o'ynayapmanmi? O'tdik, o'tdik do'stlar. Bu kartochka bilindi. Buni olish kerakmi? O, vagon, vagonga sakraymiz. O. Salom berdik. Mazza. Va, ha, lavaga tushdim. Huy, tushmadim. 16 mi? Ye. Nima bu ertan? Man bu Robloxdagi personajim ertandan hammaga omad keladi. Voy. Oh. Videomiz necha minut bo'libdi? Do'stlar, men videoni tugataman. Voy. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr demoqchi edim. Hozir mashina o'tib o'tganimdan keyin video tugaydi. Axir 15 minutdan shu video olmayman. Xayr do'stlar, videomiz xuddi shu joyda tugaydi. Yo'q, videoga xalaq berma. Xayr.